Kunlardan bir kuni Eshmat bilan Toshmat gaplashib turgan ekan va bir bola kelayotgan ekan. Eshmat ko't qichib, u bolani bir solibdi. U bola jahl chiqibdi. Keyin san qildingmi desa, yo'q debdi. Keyin esa Toshmat u bolani oyog'ini bog'lab qo'yibdi, yana yiqilib tushibdi. Keyin battar o'layin deb kulayotganda qanaqadir mavjudot kelib qolibdi shu joyga. Keyin bitta bola paqir kelib, u mavjudot qo'lidagi hassani olib qo'yibdi-da va u shuncha qilganimni ko'tingga tiqding deb qochib ketibdi. Hassani olib qo'ygan o'sha mavjudot. Keyin uni ko'ti ochib o'tirgan ekan yiqilgan bolani ko'tiga bir tiqib olibdi va u rosa baqiray-baqiray jahli chiqibdi. Va u bolani omadi kelib, o'ziga jin do'st qilib olibdi. Jinni do'st qilib olibdi va ani ikkitasini ko'tiga tiqibdi. Keyin esa u ani ko'tiga narsa tiqqan bolani uyiga kelibdi va uxlayotganini ko'ribdi va uni qanaqadir joyga borib tashlabdi. U "Qayerdaman, qayerdaman man? Qayerdaman?" Iye, orqamga qarab. "San kimsan?" "Jin, uni yo'q qil." "Ha ha ha, hop."